مثلك حافظ القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي الأعزاء سلر جو هذا قل جان مزدك بيجن درس الله تعالى بود درس لر مزدك وزمان جنبوسن وزد دنيا وآخرة تبزج فائدة لق جنبوسن tajvid ilmi tajvid ilmi o'zi nima degani tajvid degani lug'atda tahsin degani ya'ni jada o'zi sahiy bo'ldi bo'lsa javvada sulosiy mazidning ikkinchi bobiga ko'chiradigan bo'lsak javvada yujavvid tajvid tajvidun bo'lsa bu bir narsani puxta qilishlik mustahkam qilishlik degan ma'nolarni ifodalaydi demak tajvid degani bir narsani go'zal qilishlik chiroyli tarzda ado qilishlikni o'z ifodasiga olgan demak tajvidul qur'on degani qur'onni harflarini o'z joyida qilib o'qishlik masalan javvadal amala degani lug'atda atqonahu degani mustahkam qildi bir ishni juda qoyillatib qilgan ma'nolarini ifodalaydi endi qur'ondan uni nimani tushunamiz qur'oni karimga ishlatadigan bo'lsak nimani tushunamiz demak qur'oni karimga ishlatadigan bo'lsak bu fanning ustalari shunday ta'rif berishgan mana bu yerda toskada ko'rib turganingizdek aymut tajvid at tajvid lug'atan tajvid lug'atda at tahsin degani ya'ni tajvid lug'atda tahsin degani bir narsani yaxshi qilishlik bu mutaaddiy uchun ishlatiladi masalan javvadal shay bir narsani yaxshi qildi degani javvadal amala bir ishni işte go'zal qildi yaxshi qildi puxta qildi degan ma'noda endi demak quronga qanday ishlatamiz endi mana istilohan bu fanning ustalari ixroju kullu harfin an harij har bir harfni o'z mahrajidan chiqarish dema qur'onga tajvidul qur'an desak har bir harfni o'z mahrajidan chiqarish ma, ya'ni ya'niuni haqqini va haqdor bo'ladigan narsasini berishlik o'zini haqqi u haqqi deganimiz nima degani har bir harfni o'zini lozim tutadigan bir haqqi bor o'zida lozim u hech qaysi holatda undan ajramaydi masalan qof harfi sukunli holatda qalqala bo'ladi aqo e, hech qachon bu o'zgarmaydi hech qachon o'zgarmaydi endi va mustahaqqiyiy degani nima degani va mustahaqqiy degani ba'zi bir harflar borki ba'zi bir harflar borki bir payt bir sifatga ega bo'lsa boshqa payt u sifatni yechib qo'yadi u sifatdan tashqari bo'ladi masalan ro harf ro harf fathalik yo dommalik kelsa nima bo'ladi yo'g'on bo'ladi yo'g'on ishlati masalan ro yoki ru yo'g'on ishlatilsa kasra bilan kelsa ingichka yoki oldi kasrali kelsa ingichka ishlatilinadi ri ir masalan e, masalan alif harfi alif harfi yo'g'on harflarga iste'lo harflari deyiladi yo'g'on harflarga yo'l qilib kelgan paytida yo'g'on aytilinadi masalan baga alifni qo'shsak ba, ba deymiz ammo yo'g'on harflarga xoi qil harflariga qo'shsak masalan qofga qo'shamiz qo bo'ladi qa bo'lmaydi hech qachon demak u bir paytda bir sifatga ega bo'lib boshqa paytda u sifatdan chiqadi xuddiki sizni bir kiyib turgan kiyimingizga o'xshaydi bir paytda yuzga kelganingizda uni yechib qo'yasiz boshqa payt kiyib olasiz xuddi shunga o'xshaydi masalan alif va ro harflari va lam harflari shu harflar jumladaidan masalan lam harfi ingichka harflardan la lo deyilmaydi hech qachon la, la deyiladi ammo lafzul jalala alloh lafzul jalalaga yo'l qilib kelgan paytda shu lam shu alloh lafzul jalaladagi lam oldi fathalik yoki dommalik kelgan paytda yo'g'on ishlatiladi alloh deydi arablar shuni ta'ziyman buyuklash uchun alloh degan alloh degan alloh deyishmagan shuning uchun bu mustahiqiiy degani shu inshoolloh bulardi o'z joyida har biriga to'xtalib o'tamiz demak ulamolar tajvid ilmini istilohan nima deyishgan ekan har bir harfni o'z mahrajidan chiqarib haqlarini berishlik har bir harfni o'z haqqini berishlik demak istilohan tajvidda ma'nosi shu ekan endi tajvid ilmi, ilmini hukmi nima hukmi tajvid ilmini hukmi ikkiga bo'linadi ilmiy amaliy ilmiy deganimiz nima degan ilmiy deganimiz mana bu hozir biz boshlab turgan darsimiz ilmiy ya'ni biz nima qilamiz ahkamu sakinani o'rganamiz ahkamu mimni ahkamu minni ahkamsaiai o'rganamiz ahkamu lamu sakinalarni madlarni o'rganamiz qalqala harflarni o'rganamiz yo'g'on va ingichka harflar bular nima deyiladi bu ahkamul ilmiy deyiladi va ikkinchisi esa amaliy amaliy degani amaliy degani ularni bilmaydi lekin to'g'ri nutq qilish ulardi hukmlarini har bir qoidasini tajvid qoidasini bilmaydiyu lekin unga o'qiganda amal qilib o'qiydi shu ilmiy degani shu uni uh, mana ilmiyni de, navoriy deb ham aytishgan ikkinchisi amaliy u tatviqiy tatbiq qilganda to'g'ri tatbiq qiladi demak uh, tajvid ilmini hukmi tajvid ilmi hukmi amali. ilmiy amaliyga bo'linadi ilmiy amaliy ilmiy nima fardu kifoya ya'ni fardu kifoya degan nima degan? ba'zi bir insonlar shunga kifoya qiladigan ba'zi odamlar uni ta'lim olishlik bilan qolganlardan bu gunoh ketadi xuddi janoza namoziga o'xshaydi masalan bir inson vafot etib qolsa ba'zi bir odamlar uni yuvib tarab kafallab ko'msa qolganlardan bu haligi janoza qolganlardan bu ism gunoh ko'tariladi shu bilan kifoyalanadi agar hech kim bunga qaramasa bir odam vafot etib qolgan hech kim yuvmadi ham ham butun musulmonlar anshu joydagi butun musulmonlar gunohkor bo'ladi bu ham tajvid ilmini ham qorilar shunday egan qurrolar bu ilm ba'zi bir insonlar ta'lim olishlik bilan bu qolganlardan bu gunohi soqit bo'ladi deydi endi amaliychi amaliy bu fardayn har bir musulmon erkak musulmon ayol bo'lsin buni o'rganish kerak chunki e, bu tajvid ilmi nimani mavzusida bahs qiladi ollohning kalomini to'g'ri o'qishlik ollohning kalomi siz namoz o'qiysiz siz namoz o'qiganda ollohning kalomini to'g'ri o'qishligingiz kerak uni to'g'ri nutq qila olishligingiz kerak shuning uchun siz tatbiqiy amaliy tarzda amaliy tarzda siz buni organ, o'rganishiniz vojib bo'ladi butun qorilar nima degan buni farzayn degan ammo faqihlar esa sunnat deyishgan nima bo'lganda ham bu zarur narsa bu narsa ikkiga bo'linadi ikkiga bo'linadi tatbih qilishlikda yo lahnul jali yoki lahnul xofiy lahnul jali insonni namozini buzadi masalan siz fotiha surasini o'qiyapsiz fotiha surasini o'qiyotganda anamta sen ne'mat qilib bergan degan shuni mutakalima anamtu deydiz faqihlar aytadiki namoz botil bo'ladi bu joyda siz qur'oni karimdagi fathalarni domma yoki dommalarni fatha kasra qilib o'qishingiz fathul jali jali degani ochiq uni hamma biladi bu xatoligini hamma biladi hamma biladi masalan qur'oni karimni o'qib fothani o'qiyversangiz alhamdui al hamdi deb o'qisangiz hamma biladi buni shuning uchun mana shularga e'tibor berish kerak shuni to'g'ri o'qishlik kerak ya'ni shuni to'g'ri o'qish anam tuda anam ti yoki anam anam tani anamtu yoki anamti an deyishlik mutloq joiz emas u lahnul jali deyiladi ochiq xato bu namoz ham buzilib ketadi ammo lahnul hofi esa buni hamma ham bil bilavermaydi uni mutaxassislar mana shu tajvid ilmidan dars beruvchilar qorilar bilishi mumkin masalan madni to'rt haraflik cho'ziladigan madni to'rt harakat miqdorida cho'zmasa yoki g'unnani joyiga keltirib aytmasa bular lahnul hofiyga kiradi bu narsalar bilan namoz buzilmaydi va o'quvchi odam u bilan gunohkor bo'lmaydi ammo o'zi qodir bo'lib turib o'rganishlikka qodir ammo o'rganmay yurgan bo'lsa u ham gunohkor bo'ladi ammo hosaan biz ayniqsa mana shu ilmga o'zini ajratib chiqqan talabalar biz bu ilmni mustahkam o'rganishligimiz farz ain bo'ladi bu ilmni mustahkam o'rganishligimiz ilmiy bo'lsin amaliy bo'lsin mustahkam o'rganishligimiz vojib bo'ladi lekin ommaviy odamga kelsa u ommaviy ad, odamlar ustozlardan o'rganib to'g'ri qur'onni to'g'ri nutq qila olishligi bu narsa yaxshi masalan arablarda ko'pincha misr diyorlarida jim harfini gim deb o'qiydi ida ja bo'lsa iza ga deb o'qiydi bu Bo, lahnul jaliga kiradi yoki qof harfini gaf deyishadi masalan qolani gala deydi masalan gal deydi masalan bu narsa ham nahlul jaliga kiradi masalan sudanlarda qofni g'oyin deb aytadi g'oyin masalan qoddarolloh yoki inna anzalnahu fi laylatil qodir bo'lsa g'odir deb o'qiydi azubilla mana shular mana shularga e'tibor berishlik kerak ammo o'zimizda esa ko'pincha va val tiluvchi harflar yo'q bo'lganligi uchun ko'pchilik za deb aytadi masalan ha harfi bo'g'imiz bo'g'izimizdan chiqadigan ha harf yo'q bo'lganligi uchun ha deyishadi masalan alhamdu desa alhamdu bular ham nima qilinadi ha, lahnul jaliga kiradi ammo biznikilar ajamiy bo'lganligi uchun bu narsa uzr bo'ladi to o'rganguncha lekin hamma odam bunga yaxshi e'tibor bilan o'qishlik kerak endi bundan buyog'iga inshaalloh sizlar bilan har bir ə, bu tajvid ilmini tajvid ilmini har bir qoidasiga alohida alohida to'xtalib men inshaalloh doskaga sizlarga yozib tushuntirishlikka harakat qilaman bu darsimiz juda ham qisqa bo'ladi inshaalloh qisqa bo'ladi har bir darsimiz boling ana o'n besh minut bo'lar oshib ketsa yigirma minutga bormaydi lekin har bir inson bizni dars olayotgan bolalar har biri yozib turib bizga ularni darsni yuborishliklari kerak chunki o'zlari uchun foydali bo'ladi o'zlarichu tushunmagan joylarni masalan bizni uh, elektron pochtamiz aniq shunga yuborsalaring tushunmagan joylaringni tushuntiramiz inshaalloh bu darsimiz yigirma besh yoki yigirma oltita da dars bo'lishi mumkin o'ttizsa bo'lmaydi inshaalloh har bir darsimiz o'n besh minutdan iborat bo'ladi o'n besh minut vaqtingizni ajratasiz siz bir oyni ichida tajvid ilmini egasi bo'lasiz tajvid ilmini o'zizga yetarli darajada qur'oni karimni o'qiganingizda gunohkor bo'lmaydigan darajada siz tajvid ilmiga ega bo'lasiz inshaalloh keyingi darslarimiz xudo xohlasa ahkamun sakina va tanmin va ahkamul mim va hamma iqlob harflar hammasini inshaalloh sizlarga o'z o'rnida batafsil tushuntirishlikka harakat qilamiz bugungi darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh